3 xonali kvartira, полноценный, без глухой variantda, Samarqand shahri vokzalida, karavaning orqasida, 6 qavatli новостройка ning 4-qavatda, lifti yo'q, kadastri mavjud. 3 xonali kvartira, 86 kvadrat, boshlash narxi esa 77 ming deb, sizlar uchun arzon qilib savdo qilib beramiz. Ko'rib turgan joyingiz katta yotoqxonasi, 2 kishilik мягкий mebel, bu yerda balkon qismi, deraza ikkita mavjud va garderob shkaflar, hamma narsasi bor. Marhamat, keyingi xonaga o'tamiz. Крашеный MDF dan eshiklari qilingan va mana bu yerda o'ng qo'lda bolalar yotoqxonasi, bu yerda ham крашеный MDF dan bu yerda mebellar qilingan, derazamiz mavjud, hamma sharoiti bor. Va mana bu yerda uyimizning mehmonxona qismi, ko'rishingiz mumkin, TV zona, мягкий mebellar o'rnatilgan, derazamiz tashqi tomonga qarayapti. Uyimiz отопление bo'lyapti, hamma sharoiti bor. Marhamat, keyingi xonaga o'tamiz. Keyingi xonamizda esa oshxona, ko'rishingiz mumkin. Oshxonada ham hamma mebel texnikalari bor. Va bu yerda derazamiz tashqari tomonga qarayapti va balkon qismi mavjud. Hammasi yaxshi holatda himoyalanadi. Marhamat, keyingi xonaga o'tamiz. Bu yer esa umumiy savdo, marhamat, ko'rishingiz mumkin. Hamma jihozlari o'rnatilib ketilgan. Bu yerda esa surmo'dan svetlar to'rtgacha yaramtosh qilingan. Bu uyimiz kimda kimga qiziq bo'lsa, agar pastda raqam qoldiramiz, aloqaga chiqinglar, sizlar uchun arzon qilib savdo qilib beramiz. Salomat bo'lasizlar.